Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlarimiz, hurmatli kanalimiz obunachilari. Sizlar uchun Amir Agro firmamizga butun O'rta Osiyo qidirgan, dehqonlarimiz qidirgan Iordaniya davlatining Genomik kompaniyasining Maximus F1 pomidor urug'larimiz Amir Agro firmamizda sotuvda mavjud. Maximus F1 pomidor urug'larimizning 5000 talik hamda 1000 talik Maximus F1 pomidor urug'lari Amir Agro firmamizda sotuvda mavjud va ulardan tashqari Amir Agro firmamizda 30 xildan ortiq pomidor urug'larimiz mavjud va ularni ishlov berish uchun barcha turdagi ximikatlarimiz Amir Agro firmamizda mavjud. Ular haqida to'liqroq ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga bog'lanishingiz mumkin. Hammaga kattakon rahmat.